Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bugun, Xudo xolasa, yana eski bozorda biz. Bugun sizlarga ishlatilgan parda narxlari, yangilari ham bormi? O'zi yangi, bular ishlatilgani yo'q. Ha, ishlatilgani yo'q, tikib olib yangilari. chiqaman, yangi hammasi. Yangi hammasi, Xudo xolasa, videoda oxirigacha ko'rib turasizlar, layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa, sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni berib o'tamiz. Qaysilaridan boshlaylik, opa? Mana man ilinib turganlardan Ilinib boshlayveramiz. turganlardan, ha, bitta Mana tushuntirib bering. shularni 1,5 derazaga 3 metrliklari bor. 170 ming, 180 mingdan 3 metr tayyor pardalar. Mana shu qatorlar. Anu zarlilarimiz 130 mingdan 3 metr deraza parda bor, 5 metri 150 ming mehroblarga bor. Bu turishiga aytilyapti. Turishiga. Turishiga aytilyapti. Turishi tayyor metri bas. Tayyoriga. Mana shu qatordagilar hammasi Nechi puldan? 130 mingdan 3 metri. 3 metri 130 ming. 5 metri 150 mingdan. To'g'ridagilarchi? To'g'ridagilar ham bir xil shunaqa. Bir xilda, aha. Zo'r. Bir xil. Pastdagilar qanaqalar? Pastdagilar mana потолочный larimiz bor, потолочный karnizlarga 150 ming 5 metrliklari. 150 ming 5 metrliklari. Ha, o'sha metr Tayyor Turishiga. tikiliq, tayyor tikiliq. Olib Tayyor, borishadi, ilishadi. Hech qanaqa kamchiligi yo'q. Karniz bo'lsa bo'ldi ekan. Karniz bo'lsa bo'ldi. Karniz bo'lsa bo'ldi Bag'da ekan. turba karnizlarimiz ham bor. Mana turba karnizlarimiz ham tayyorlari 5 metri 150 mingdan, 1,5 derazalar 3 metri 100 ming, 120, 130 mingdan. Tayyori bular. Tayyor. Tayyori. Tayyor, hammasi tayyor mana. Zo'r. Mana bu narsalar nima bu salafandagilar? Bular lag'mon pardalar. Eshiklarga, derazalarga, oshxonalarni eshiklariga qilsa bo'ladi. Bular ham 80 mingdan. 80 ming. 80. Tayyor 3,5 metr. Tayyoriga. Zo'r. Mana ularni nechi pul? Bular tovor pardalarimiz ham bir xil ashi. Bir xilda. Bitta Besh bitta ko'rsatib metri. ketavering, lekin tushunmaganlar bo'lishsa. Mana. Bular eshik parda bo'ladi. Mana. Zo'r, ochib ko'rsatdingiz. Bular Zo'r bo'ldi. 1,20 ga eshiklarga 1,5, 1,5 3 metr bo'ladi. Juppi 100 ming. Jupi 100 ming. Juppi 100 ming. Mehrob pardasi 150 ming. 150 Tayyor. Aha, tayyor. Zo'r. Tayyor. Размер ga qarab tayyorlab beraverasiz, yana? Размер ga qarab aytaverishsa, tayyorlab beraveramiz. Tayyorlab berilaveradi. Kelavering, bag'da yupqa pardalarimiz ham bor, Bo'ldi, derazalar. ko'rsataveramiz. O'tiring. Qaysilar? Mana ularmi? Mana deraza pardalarimiz tayyor, 1,5 derazalarga tayyor parda, 3 metri 100 mingdan tayyor. Tayyor, ha, Tayyor, bular, mana. aha. Цвет larni ko'rishaversin. Bir xilda tanlab olsa bo'laveradi. Bulardan. Tanlab olishlari 100 mingdan. Mana. Tanlab olishlarini 100 ming. Endi qilibsiz. Zo'r. Yuravering, aka, yuravering. Ko'rsataveramizmi? Bular qanaqa? Bular ham shunaqa. Bir xilda. Bir xil. 1,5 Bag'riga derazalarga keladi. 100 mingdan. Mana. 100 ming so'm. Tayyor. Чётки. Zo'r ekan. Mana. Boshqa qator o'zmatgacha shunaqa bo'lsa kerak. Ashetgacha 3 metr 100 ming, 5 metr 150 ming. Tayyor, standart. Yangi narsa bular hali. Yangi. Tikib olib chiqilgan narsalar mana. Zo'r. Bularichi? Bular mehroblarki 150 ming, eshik parda 130, oyna pardalar 130 mingdan 3 metri. 3 metr. Tikiliq tayyor. Tikiliq tayyor. Mana bular ham shunaqa. Bir xilda. Bir xil. Standart ashit ko'rsatib yuboravering, bir xilda hammasi shunaqa. Tayyor, uni ko'ringlar. Zo'r. Bular qanaqalari? Qaysilar? Bular ham eshik parda, mehrob, hamma komplektlar bor. Komplektlar bor, a? Komplektlar bor. Qanaqasi bo'lsa, xullas, tayyor bor ekan. Tayyorlab telefon qilishsa, bemalol tayyorlab, tikib, заказ ga ham доставка qilib chiqarib beraveramiz. Доставка lari qanaqa sizda? Доставка lar xohlasa pulini kelishsa o'zlari to'lashadi, xohlasa o'zim to'lab beraveraman. Kelishilgan holda. Kelishilgan qilinadi, holda. Xudo xolasa. Oyatulloh uz kanalidan oldin unutmaysizlar. Xudo xolasa, sizlarga chiroyli narxlarda qilib berishadi. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Sergeli mavzusidagi eski bozordan bo'lib, telefon qilsalaring, agar keladigan bo'lsalar, to'liq manzil sizlarga tushuntirib, Xudo xolasa chiroyli Telefon narxlarda qilib nomerimni berishadi. aytaman. Aha. 90 584 22 50. Ekranga ham chiqarib qo'yamiz. Xudo xolasa, aloqaga chiqaveringlar, opam chiroyli narxlarda qilib berishadi. Mana bir xilda mana. Zo'r mana. Hammasi yangi. Yangi, yangi Yangi, tikilgan. Xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli narxlarda qilib berishadi. Yana qanaqa videolar chiqaraylik, kommentariyaga yozib qo'yasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.